Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Hozirda men koreys tilida o'zim ozgina bilaman, bilganimcha hammalar bilan o'rtoqlashaman. Hozirgi aytadigan qo'shimchamiz chamaja qo'shimchasi bo'ladi. Misol ishlatilishi kelibdilar ovqatlandim desek, shu kelibdilar. O'da bo'lsa, kelmoq. O'jamaja pamog'osi. Kelibdilar ovqatlandim. Ya'ni bitta ishni tugalishigacha qilinadigan ishlar hisoblanadi. Ya'ni yana bir narsa mokchamaja ovqatlanib bila bo'ladi. Keyin yana kit qo'shimchasi tugamoq bo'lsa qinnajamaja chibekaya deyo. Misol tugashigela uyga ketishim kerak. Ya'ni ishda ham ishlatsiz bo'ladi. Misol o'jamaja qinnajamaja mokchamaja hajamaja xullas kalom bitta ish tugashigela degan ma'noni anglatadi. Assalomu alaykum obunachilar. Hozirgi o'tadigan so'zimiz itta, opta, ya'ni itta bor, opta yo'q qo'shimchasi hisoblansa, sizlar ko'chada ko'pincha biladiganinglar pammalda bo'ladi, ya'ni isso, opso deb gapirishadi. Endi nopimmal hisoblansa, hurmat shaklida isso yo, opso yo hisoblanadi. Ya'ni toni isso, opso. Puling bormi? Yo'q. Yo'masam, hurmat belgisida notebook opso yo. Notebooking yo'qmi? Anyo, isso. Yoki anyo, isso yo. Notebooking yo'qmi desa, yo'q, bor, deyapti. Xullas kalom, itta, opta qo'shimchasi. Karsili darsimizni davom ettiramiz. Hozirgi qo'shimchamiz ulkamalka qo'shimchasi hisoblanadi. Ulkamalka qo'shimchasi o'zbek tilida uyali biyali deganida misol nimasi bo'ladi. Halkamalka qisammi qilmasammi, mo'g'ilkamalka yesammi yemasammi, ketsammi ketmasammi qanaqa bo'ladi, bormoq kada bo'ladi, ketmoq kada bo'ladigan bo'lsa bormoq. Kalkamalka borsammi bormasammi, misol halka hada bo'lsa qilmoq belgisi bo'ladigan bo'lsa aytib o'tganimdek halkamalka qisammi qilmasammi deb o'tirasiz. Misol misol sada sotib olmoq bo'ladigan bo'lsa salkamalka sotib olsammi olmasammi deb o'ylanib qolasizu, shu qo'shimcha ulkamalka hisoblanadi. Assalomu alaykum, darsimizni davom ettiramiz. Hozir sizlarga o'tadigan narsam savol hamda javobda ishlatiladi. Nopimmalda, ya'ni rasmiyda imnika, imnida qo'shimchasi, ya'ni ko'pchilik biladi. Savolda imnika, javobda esa imnida. Endi aya, oyo qo'shimchalariga keladigan bo'lsak, doimo savolda tovush tembrimiz tepaga yuqorilaydi, javobda esa pastga. Ya'ni sajanim, chigani isimnika? Anyo opsimnida. Chigani isimnika? Anyo opsimnida. Pastga tushadi. Yo'masam ko'ngli shigani isayo ani opsayo. Aka vaqtingiz bormi deb so'rayapti. Yo'q, vaqtim yo'q. Pastga. Misol toni isayo ani opsayo. Yo'masam opsayo. Pastga tushadi. Xullas kalom shu. Hozirgi o'tadigan narsamiz gapirayotgandagi masofani anglatadigan qo'shimchalarimiz. Igo bu, kigo, ana bu, chogo, ho ana bu. Endi yana biz gapirayotganimizda igo deb gapirishimiz mumkin. Igo deganda ikki inson o'sha predmetni oldida bo'lishi kerak. Igo, bu. Endi bittamiz yonida turib, ikkinchimiz uzoqda turgan bo'lsak, yo bo'lmasam u odam yonida, biz uzoqda bo'ladigan bo'lsak, kigo, ya'ni uni oldidagi mendan uzoqdagi masofada. Endi chogo turadigan bo'lsa ikkovimizdan ham uzoqda turgan narsa. Chogo. Chotogi deydi-yu. Shunaqa igosin bo'yayo, kigosin bo'yayo yoki kubuni, ibuni qo'shimchasi.